U kishi chiqib ketsin, zaif tovushda iltimos qildi Mahbusa. Senga nima degandim? Tirsagi bilan turtib ilonday vishilladi Alfiya. Tomoshangni boshlama. Kechirimlarimni qaytarib olib kuningni ko'rsataman. Yoting, dedi hamshira buyruq ohangida. Lekin ko'zlarida qo'rquv o'ynadi. U ro'parasidagi qizni ho'kizdek yigitni vahshiylarcha o'ldirgan yovuz qotil deb bilardi. Bo'ling, o'rnidan turdi shifokor. Vaqtimiz tig'iz, ishimiz ko'p. Bu yerda bemorlar yo'qligiga hayron bo'lmang. Sizdan oldin 15 ta kasalim navbat kutib turgandi. Ruvidadan qo'ng'iroq qilishib, sudlanayotgan qizni konvoy olib boradi. Ishini tezroq hal etib beringlar. Kasal pasallar boshqa yoqqa chiqib turishsin deyishgandi. Bo'sh xonalarga kiritib qo'ydik. Kutyapti bechoralar. Shifokor kushetkaga yaqinlashdi. Qani, dedi qo'lidagi ruchkasini kushetkaga yot ma'nosida silkib. Ko'rgan kunlarimga ming la'nat. Hech kimga eshitilmaydigan ovozda qarg'andi Hilola. Ginekologiyadan chiqqanda xo'rligi kelib unsiz yig'ladi. Tibbiy tekshiruvlar xotima topgandi. To'yib yig'lash uchun oqshom, tun va tong xizmatga muntazir edi. Har qalay shifoxonalarda to'polon qilmagani uchun Hilolani hibsxonada jazolashmadi. Faqat temir eshik tuynugidan tez-tez mo'ralab turishdi. O'zimni osishimdan buncha qo'rqishmasa-ya, uf tortdi Hilola. Yana bir kun yolg'izlikda o'tdi. Tergovchi yoki advokat kelsa kela qolsin deb o'ylay boshladi. Asosiy tergov yakunlangandi. Tergovchining so'roqqa tutishi, yoyinki advokatning bir maromdagi mayin so'zlashi uning uchun zerikishga qarshi muolajaga aylangandi. Biroq endilikda na militsiya bo'limining yuqori qavatidagilar, na prokuratura yo'qlardi. Biror dalil yuzasidan savol tug'ilsa, tergovchi hibsxonaga tushib, tergov kamerasiga chaqirib qo'ya qolardi. Advokat ham qolgan kuchimni sudga asrab qo'yaman. Hozirdan qattiq chiranib, holdan toyishni xohlamayman degandek gung bo'ldi. Hilola uy sog'inchi, zerikish va misli ko'rilmagan darajadagi xo'rlik tuyg'usidan ezilib, bir burchakda qo'nishib o'tirardi. Xo'rlik tuyg'usining yanada chirmashishiga Davron va Gulbahorning asal oyi ham sababkor ekanini o'zini tahlil qilganda anglab yetdi. Taqdiri sal o'zgacha evrilganida hozir atlas ko'ylak, zar do'ppidagi kelinchak bo'lardi. Ajib taqinchoqlar taqqan, ixtiyorida bir dunyo pardoz-andoz xazinasi, hamma havas qilgan, hurmatda-yu izzatda, oyog'i olti, qo'li yetti bo'lib, yor uyda supurib sidirib, kuydirib pishirib yurardi. Davronga turmushga chiqmasa ham kimgadir kelinchak bo'lardi-da. Axir 19 yoshida kelinlik baxti nasib etadi-ku qancha qizlarga. Nuriyanikiga borardi, kuyovi bilan gul-gul ochilib. Ehtimol bir yildan so'ng chaqaloq ingasi tutardi bu dunyoni. Turmush qurganida kelgusi yil ukachalarini, jiyanlarini emas, farzandini bag'riga bosishini o'ylab, hech o'zini tutib ola olmadi. Enajon, qanday kunlarga qoldim. 8-10 yildan keyin kim uylanardi menga? Odam o'ldirgan, qamalib chiqqan qari qiz bo'laman. Bo'g'zidan o'tilayotgan faryodini zo'r-bazo'r yutdi. Peshonasiga bitmagan, charog'on hayotni o'ylash ham baxtsizlik ekaniga amin bo'ldi. Boyoqish Mahbusa, atrofi 4 devor, temir eshik, panjarali deraza, orzular ham azob berardi o'lik makonda. Tushida abadiyan turmasini ko'rdi. Turma terak bo'yi baland devor bilan o'ralganmish. Zil-zambil temir darvozadan kirilgach, ulkan tosh devorli xonalardan o'tib ketaverishibdi. Necha xonalar ortda qolib, necha panjarali eshiklar gumburlab qulflanibdi. Qachon, qanday qilib chiqaman deb yig'labdi Hilola. Rentgendagi shifokor ayol ham yurganmish. Qo'shnimning o'g'li Turmaning qayerida, qanday holatda o'lgan ekan deb naqs bosgan burchaklarga sinchiklab qararmish. Kalamushlarmi, o'lgan mahkumlarning ruhlarimi, allanimalar chirqillarmish. Birdan shovqin-suron ko'tarildi.
Hilola cho'chib uyg'ondi. Dastlab u abadiyan turmasga kelib qolgandek, dam eshikka, dam 2 qavat panjara o'rnatilgan derazagacha xavotirla tikildi. Tuman ichki ishlar bo'limidagi o'zining 6-kamerasi ekanidan yengil tortdi. 3-haftadirki u yotibdi shu yerda. KPZda bir necha kun hibs etiladiganlardan farqli o'laroq, Hilola bir necha erkagu ayol mahbuslarga shart-sharoit qilib berishgandi. 2 mahal issiq ovqat, yakshanba kunida hammom. Shunday esa-da, bu yer haqiqiy turma emasdi. Aholi cho'miladigan hammomga olib borishardi. Kasal bo'lib qolganlar esa tuman shifoxonasiga konvoy bilan jo'natilardi. Abadiyan turmasi esa mahbuslarni saqlash uchun ixtisoslashgan muassasa bo'lib, ichkarisida hammom, kir-chirni yuvish, sanitariya qismi kabi inson uchun zaruriy bo'limlarga ega edi. Koloniyaga ketgunlaricha u yerdagi 2 qavatli karavotlar qo'yilgan, tor kameralarda mahkumlar oylab, eng baxti qarolari yillab yotishardi. Bitta xonada yillab yotish aytishgagina oson edi. Shu sabab turmadagilar zonaga mahkumlar tezroq jo'natishlarini orzu qilishardi. Hilola qamoqqa olinganida abadiyan turmasi o'z faoliyatini boshlaganiga 60 yildan oshgandi. Biroq uning shart-sharoitlari tuman ichki ishlar bo'limi yerto'lasidagi vaqtincha saqlash hibsxonasidan yaxshi bo'lsa-da, hech kim orzu qilmaydigan balo-qazolar saltanati edi. Shuncha vaqt yotdim-ku, ayyuxona solardi bir ayol Hilolaning tushiyu hushi o'rtasiga rahna solib. Birinchi sudimga 4 kun bor. Abadiyanga yuborishlaring shartmi? Sudxona bir qadam. KPZdan qatnayveraman jon ukalar. Hisobchi xotin yana to'polon ko'tarayotgan edi. Hilola gap abadiyan turmasi haqida ekani uchun sergak tortdi. Oxir oqibat turmaga jo'natadigan bo'lishibdi-da. Gapni ko'paytirmang, baqirdi xodim. Sudga o'sha yoqdan olib kelishadi deb 1000 marta aytishdi-ku sizga. Borsam 6 oylab qolib ketaman. La'natlar bo'lsin abadiyan turmasiga. Eshitmaganmanmi u yerdagi ahvolni? Ko'ra bila turib, o'zimni do'zaxga tashlaymanmi? Menga o'xshagan opalaring bordir, ammo xolalaring bordir. Xodimlardan biri boshliqni chaqirdi. Nasiba, bu nima tomosha? Baqirdi yoshi katta erkak. Qanday qilib sizni KPZda olib qolaman? Sudgacha turmaga borishingiz shart. Bu yerda bir kun tugul, 1 soat ham qololmaysiz. Tumanda sizni ko'pchilik, mana shu yigitlar ham yaxshi tanishadi. Bankka kimlarning ish tushmagan? Nasiba buxgalter turmaga bormayman deb yig'labdi degan gap kerakmi sizga? O'zingizni sharmanda qilmasdan indamay chiqing mashinaga. Qo'llaringizni qayirib sudrashlarini xohlaysizmi? Boshimga yetdilaring, dedi hisobchi xotin bo'shashib. Mayli, mening xudoyim bor. Umrimning oxirigacha abadiyan turmasini ham, meni shu yerga tiqib qo'yganlarni ham qarg'ab o'taman. Bu voqeaning ertasiga 6-kamera eshigi ochildi. Jamolani ko'rib Hilola sevinib ketdi. Gohida tund qiyofaga kirsa-da, shu ayol yaxshi edi. Opadek qadrdon. Narsalaringizni yig'ishtiring, dedi konvoychi. Stakanchikda abadiyanga ketasiz. Ehtimol keyingi hafta birinchi sudingiz bo'lib qolar. Hilolaning vujudiga titroq yoyilib, yuragi gup-gup ura boshladi. Kiyimlarini yig'ishtirayotib nechundir holsizlandi. Chuqurroq nafas oldi. Bo'g'zidan nam havo titrab chiqdi. Tushlarida-yu o'nglarida yurakka qo'rqinch solgan haybatli qamoqxona kutmoqda edi uni. O'zing panohingda asra, nola qildi ichida. Abadiyanga bugun jo'natilayotganlar orasida xotin-qizlardan faqatgina Hilola edi. Soqoli qirtishlanmagan, saxil yuzli, davangirday 2 mahbusni ko'rgan qizning hilvirab qolgan yuragidagi so'nggi cho'g' ham so'ndi. Suv bering opa, tilini zo'rg'a qimirlatdi Hilola. Boshim aylanyapti. Hojatxonaga kirishga, yuz-qo'lni yuvib, suv ichib olishga ruxsat berildi. Konvoy mashinasida 100 chaqirimlik yo'l bosib o'tilardi. Yo'lda to'xtash taqiqlangandi. Avgustning dimiq, jazirama kuni boshlangani
ertalabki ob-havodan ham ma'lum edi. Hibsxonada yana bir odamni, Burongul yurist kelgan kunda yo'lakda uchragan qarimsiq mahbusni ham chiqarishdi. Mashinaning katta bo'linmasini erkaklar egalladi. Qarimsiq mahbus, men Xudodan turmaga tushmaslikni bir umr so'rab yashadim. Bari befoyda bo'ldi, dedi. Konvoy bo'lmasi ro'parasidagi ikkita xonacha pastak va tor edi. Har bir ichki ishlar bo'limida tabiiyki erkak mahbuslar ko'pchilikni tashkil etardilar. Shuning uchun aksariyat hollarda tor xonacha biror ayol jinoyatchiga nasib qilardi. Mahbuslar bu xonachalarni stakancha deb atashardi. Hilola kirib o'tirdi-da, Jamola aytgan stakanchaning borligiga shukr qildi. Erkaklar bilan bir xonada ketishga majburlashmadi. Shunisiga ham rahmat. Mashina og'ir qo'zg'aldi. Darvozadan chiqishdi. Tashqarida bir ayolning uvillagan yig'isi, mashinani kaftlari bilan ustma-ust urgani eshitildi.